boshlayotganimda avvalambor YouTube kanalda ko'rganman. YouTube kanalda bir yilda 500 million daromad ko'rish, 10 million so'm mablag'dan boshlab 500 million daromad ko'rish. Bu qanday bo'lar ekan deb turib qiziqib ko'rdim. Ko'rganimdan keyin esa rivojlangan, eng yaxshi rivojlangan bizneslar ekan. Qizil Kaliforniya cho'lchagi. Oxirgi 2 yillikda eng rivojlangan biznes bo'lib, buni kvadrati 1 million so'm, 1 yilda 1 kvadratidan 100 million so'm foyda qolar ekan. 1 kvadratida 100 kvadrat chiqaradi 1 yilda. Har 4 oyda bu avtomatik 4 barobar, 5 barobar yoyiladi. 1 kvadrat cho'lchang 1 million so'mdan 1 yilda 100 kvadratga kengaytiriladi. Bu degani 1 kvadrat cho'lchangga 1 presep go'ng tashlansa, 100 kvadrat cho'lchangga esa 100 presep go'ng tashlanar ekan. Xo'p, xizmati esa bir kunda yarim soat yoki uzog'i 1 soat vaqt cho'ziladi ishi. Suv quyish, asosiy ishi suv quyish. Bir hafta 10 kun, 15 kunda bir marta go'ng tashlanadi. O'rtada bir oyda 2 marta dollar turiladi. Buni daromadlari yaxshi. Kelajakdagi xudolasa yaqin 2-3 oylardan keyin biz ularni eksportga chiqarish niyatidamiz. Bizda xudolasa katta shartnomalarimiz bor. 500 tonnagacha biogum zakaz qilingan. Ana shu biznesda keng rivojlantirayotgan jarayonimda asosiy ko'makchi bo'lgan soliq xodimlari bo'ladi. Chunki men qayerga qancha mablag' tikishimni yoki kimgadir sotayotganimda qanday shartnoma qilishlarini ham bilmayman. Soliq xodimlari kelib turib, amaliy yordamlarini bermoqda. Misol uchun aylanma soliqdan qancha daromad berishimni ulargacha hal tushunmasdim. Soliq xodimlari kelib turib, maslahat bergan maslahatlariga ko'ra, ko'nikmalariga qarab rivojlantiryapmiz.